Diqqat, muhim xabar. Qirg'iz-tojik chegarasida 3-chi otishma ham sodir bo'ldi. Sputnik Qirg'iziston bu haqda ma'lumot bermoqda. Tojikiston tomoni Qirg'iz zastavasi chegarachilariga qarata o't ochdi deb xabar berdi. Qirg'iziston Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi chegara xizmati. Botken viloyatining Pastki Ariq tumanida otishma bo'lmoqda. Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi chegarachilari Botken chegara Argedining Samarqanddek zastavasi chegarachilariga qarata o't ochgan. Qirg'iziston chegarachilari bunga javoban o'q uzgan. Yana otishma boshlangan. Ertalab blok boshi hududida, keyin esa Kaksay hududida otishma bo'lib o'tgandi. Xabaringiz bor, bir necha kunlardan beri Tojikiston fuqarolariga Rossiya hududida yurish taqiqlanib bormoqda. Bundan tashqari, Turkiyada ham Tojikiston fuqarolariga nisbatan viza joriy etilgandi. Bu otishmalardan keyin Tojikiston fuqarolariga nisbatan Qirg'iziston Respublikasi ham qandaydir qonunlar joriy qilmasa bo'lgani.